Sobir opa, olma sirkasining vazn tashlash uchun foydasi bormi? Olma sirkasini nafaqat ozishda, balkim juda ham ko'p kasalliklarda foydasi bor. Ozishda, samarali yog'larni eritishda olma sirkasini qanday iste'mol qilishni bilishingiz kerak, ya'ni mutaxassis nazoratida iste'mol qiling. Hozirgi kunda juda ko'p ayollarimiz noto'g'ri iste'mol qilish oqibatida hattoki o'lim holatlari bilan ham yuzlashmoqda. Shuning uchun ham maslahat beraman, olma sirkasi tanlayotganda imkon qadar eng tabiiysini sotib olishga harakat qiling. Foydalari esa birinchi navbatda ovqat hazm qilish jarayonini yaxshilaydi. Yodingizda bo'lsin, agarda sizda hazm jarayoni yaxshi bo'lmasa, siz ovqatdan so'ng juda tashna bo'lib qolasiz. Ovqatga yana va yana ishtahangiz ochilib ketaveradi. Shuning uchun ham olma sirkasini ozish davomidagi foydasi bu ishtahangizni pasaytirib beradi. Ovqat hazm qilishni yaxshilab beradi va undan tashqari qabziyati borlarga ham juda ham foydasi bor, ya'ni ichni normada kelishini ta'minlab turadi. Eslatib o'taman, olma sirkasini siz o'z mizojingizga qarab iste'mol qiling. Ya'ni olma sirkasini mizoji mo'tadil bo'lishi uchun siz bir choy qoshiq olma sirkasi iste'mol qilsangiz, bir choy qoshiq tabiiy asal solib iste'mol qilishingizni maslahat beraman. Va albatta, olma sirkasini emizikli yoki homilador va turli xil kasalliklari bor bo'lgan ayollarga maslahat bermayman. Mutaxassis nazoratida iste'mol qiling.